mendan suyunchi puli olishdi. Endi Marhamat tumanida sizdan suyunchi puli so'raydigan bo'lsa, ya'ni tug'ruqxonada ushbu QR kod orqali murojaat qilishingiz mumkin. Shaxsingiz sir saqlanadi va suyunchi puli olganlar jazolanadi. Bu o'ziga xos Marhamat tajribasi. Men Marhamat tumani tug'ruq bo'lim boshlig'i Karima Nigoraman. Biz mana shu viloyat hokimimiz, prezidentimiz buyruqlarini bajarishga harakat qilyapmiz. Tug'ruq bo'limimizda Marhamat aholisi uchun sharoitlar yaratib, suyunchi puli olmaslikka, ularni imkon darajada yordam berishga harakat qilyapmiz. Bo'limimizda o'sha tug'ruq bo'limida qanaqa shikoyatlar bo'lsa, agar suyunchi puli yoki korrupsiyaga qarshi birorta narsa bo'layotgan bo'lsa, biz bo'lim bilan kelishib QR kod tashkil qildik. Shunga murojaat qilsa, bizni Telegram kanalimizga tushadi, hamma savollarga javob beramiz. Xo'p, o'sha Telegram kanalida mutasaddilardan kimlar bor endi? Nazoratda o'sha Marhamat tibbiyot birlashmasining boshlig'i O'tkirbek Imomov, shaxsan o'zim borman. Keyin shu tug'ruq xodimlari hammasi qo'shilgan. Demak, ular murojaatni olishadi va unga yechim beriladi. Yechim beriladi.